Alloh taologa hamdu sanolar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz muxlislar, bugun ushbu darsimizda Asr surasi bilan tanishamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. İllal ladina amanu ve amilus salihati ve tawasaw bil haqqi ve tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Asr surasi jumhur ulamolarning fikriga ko'ra Makka'da nozil bo'lgan, ba'zi ulamolar uni Madinada nozil bo'lgan deyishadi. Asr surasi 3 oyatdan iborat. Oldin ham aytib o'tganimizdek, qisqa suralardan 3 oyatdan iborat bo'lgan suralardan biri sanaladi. Ushbu sura qisqa bo'lishiga qaramasdan juda katta ma'nolarni, juda katta foydalarni o'z ichiga olgan. Alloh taolo ushbu suraning ilk oyatini asrga qasam ichish bilan boshlaydi. Val asr. Asrga qasam. Bu yerda vav harfi qasam harfi hisoblanadi. Val asri asrga qasam degan ma'noni anglatadi. Asr o'zi nima? Asrning ma'nosi haqida ko'plab rivoyatlar kelgan. Shulardan eng umumiyrog'i, eng o'z ichiga oluvchirog'i asrni dahr ma'nosida, zamon ma'nosida tafsir qilingan. Mutlaq zamon. Buni ichiga soniyalar, daqiqalar, kunlar, haftalar, oylar, yillar, asrlar kiradi. Shularning hammasi zamon hisoblanadi. Ba'zilar esa asr namozining vaqti, ya'ni asr namozi kirgandan keyin quyosh botgungacha bo'lgan vaqtni asr vaqti deb aytiladi. Buni arab tilida ashi deb ham ataladi. Ashini asrdan quyosh botgungacha bo'lgan vaqtni ashi deb ataladi arab tilida. Ashini ikkinchi ma'nosi yana ham kengroq, u quyosh zavoldan o'tgandan keyin to botgungacha bo'lgan vaqtni ham ashi deb ataladi. Shu tufayli peshin bilan asr namozini solatayil ashi deb ataladi. Ya'ni ashining ikki namozi deganda o'sha peshin bilan asr namozi tushuniladi. Innal insana lafi khusr. Alloh taolo mana shu zamonga, vaqtga qasam ichib inson zoti ziyonda ekanligi, inson zoti halokatda ekanligi, inson zoti yomonlikda ekanligini ta'kidlaydi. Haqiqatdan ham vaqt insonning sarmoyasi hisoblanadi. Insonga berilgan har bir nafas inson uchun omonat va uning sarmoyasi hisoblanadi. Go'yoki Alloh taolo insonlarga mana shu narsalarni berdi. Mana shu nafaslarni hisoblangan mahdud nafaslarni berdi. Va bu bilan tijorat qilishga buyurdi. Alloh taolo tavfiq bergan aqlli insonlar bu sarmoyadan unumli foydalanishdi. Vaqtlarini zoyi qilmasdan Alloh taoloning roziligiga olib boradigan, Alloh taoloning jannatiga olib boradigan foydali amallar bilan shug'ullanib tijorat qilishdi. Oqibatda esa Alloh taolo ularni jannatlariga kirgizdi. Alloh taolo ulardan rozi bo'ldi. Bular haqiqatan ham baxtli insonlar, ziyon ko'rmaydigan muvaffaq insonlar. Buning muqobilida ba'zi insonlar bu berilgan sarmoyadan unumli foydalanmadilar. Uni zoyi qildilar. Vaqtlarini, mollarini, sog'liklarini o'zlariga zarari tegadigan va Alloh taoloning g'azabiga duchor qiladigan amallar bilan mashg'ul qilib, oqibatda Alloh taoloning g'azabiga duchor bo'ldilar, azobiga duchor bo'ldilar va do'zaxga kirdilar. Bularning hammasi mana shu val asr deb atalgan vaqtda sodir bo'ladi. Chunki vaqt bizning sarmoyamiz hisoblanadi. Mana shu vaqt bo'lmasa biz hech narsa qila olmaymiz. Ta'lim ololmaymiz. Birovga ta'lim bera olmaymiz.
yoshligimizdan foydalana olmaymiz, yigitligimizdan foydalana olmaymiz. Bir ticaret qilmoqchi bo'lsak, bir ish qilmoqchi bo'lsak, o'sha uchun ham vaqt kerak. Xullas, vaqt bizning eng kerakli sarmoyamiz ekan. Uni g'animat bilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, ni'matani mag'bunun fihima kathirun minan nas. As-sihhatu wal farag. İnsonga ikkita ne'mat berilgan, bu ikki ne'matdan ko'pchilik insonlar benasiba qoladilar. Bu sog'lik va bo'sh vaqt. Inson sog' bo'lganida sog'ligini qadriga yetmaydi. O'zini o'tga, cho'qqa urib, halokatga yetaklaydi. Vaqtidan unumli foydalanmaydi. Soatlari, kunlari, balki haftayu oylari bekordan bekorga zoyi bo'ladi. Insonga dunyosida ham, oxiratida ham foyda bermaydigan ba'zi bir amallar, o'yin, kulgular bilan zoyi qiladi. Bu haqiqatdan ham mana shu vaqtidan unumli foydalanmagan, nasibasiz qolgan inson hisoblanadi. Bu baxtsiz inson hisoblanadi. Alloh taolo zamonga qasam ichib turib, keyin ta'kidlayaptiki, innal insana. Arab tilida ta'kidlovchi so'zlar, kalimalar juda ham ko'p. Masalan, inna, anna, laqad, qad. Shunga o'xshash kalimalar bor. Inson gapini ta'kidlamoqchi bo'lsa, mana shu so'zlarni, mana shu harflarni ishlatadi. Alloh taolo ham qasam ichib inna bilan ta'kidlab boshladi. Ya'ni albatta, darhaqiqat, chindan ham degan ma'nolarni anglatadi inna bu yerda. Al inson. Inson o'zi bir kishi, ya'ni inson degan, odam degan. Lekin bu yerda al kirganligi uchun bu o'zini ichiga oladi. Barcha inson. Go'yoki al inson deganda kullu inson, har bir inson, har bir odamzod degan ma'noni anglatadi. Bunga o'xshash boshqa oyatlar ham bor. Masalan, innal insana xuliqa halua. Albatta, barcha inson betoqat qilib yaratilgan deyiladi. Masalan, Ma'orij surasida. Bu yerda ham barcha inson zoti, barcha inson farzandi ziyondadir degan ma'noni anglatadi. Bu yerda ikkinchi ta'kidi aytganimizdek al bo'ldi. Ya'ni barcha inson, barcha inson deyishlik uchun o'sha al arab tilidagi al artikli qo'llandi va bu hamma insonni o'z ichiga oldi. Uchinchi ta'kid esa lafidagi lom harfi. Bu ham ta'kidni anglatadi. Albatta, albatta ziyonda degan ma'noni bildiradi. Chunki o'zi oddiy kalomda aytiladigan bo'lsa arab tilida al insanu fi xusr deyiladi. Al insanu fi xusr. Inson ziyonda. Lekin o'sha insonni haqiqatdan ham, chindan ham ziyonda ekanligini ta'kidlash uchun mana shu ta'kidlovchi so'zlar, harflar, kalimalar ishlatildi. La fi xusr. Ala xusr deyilmayapti. Hidoyat so'ziga kelganda Alloh taolo ulaika ala hudam min robbihim dedi. Ya'ni musulmonlarni sifatlab turib, ular hidoyat ustidalar. Go'yoki hidoyatni ulov kabi minib olganlar degan ma'noni anglatyapti. Bu yerda esa lafi husr ziyonning ichida deyiladi. Ular boshdan oyoq ziyonga botib qolganlar degan ma'noni anglatyapti. Bu ziyondan qutula olmaydilar degan ma'noni anglatyapti. Husr so'zi har xil ma'nolari bor. Husrni halokat degan ma'nosi bor, yomonlikda degan ma'nosi bor, uqubatda degan ma'nolari bor. Bularni barchasini tafsir ulamolari zikr qilishgan. Ya'ni inson zoti barchasi ziyonda, halokatda, uqubatda va nuqsonda. Yana bir ma'nosi uni nuqson degan ma'nosi bor. Ya'ni inson noqislikda. Faqat bu noqislik nisbiy narsa. Kimdir butun umrini, butun hayotini zoyi qiladigan bo'lsa, kimdir o'sha yarimini zoyi qilib qo'yadi. Kimdir uchdan birini, kimdir bundan ozroq qismini zoyi qilib ziyonga uchraydi. Masalan, 1000 so'mga bir narsa sotib olib, shuni 500 ga sotsangiz, ziyon qilgan bo'lasiz. Husrda bo'ladi inson. Kamchilikda ziyon ko'rgan bo'ladi o'sha savdosidan. Endi 1000 so'mga sotib olgan narsasini butunlay yo'qotib qo'ysa-chi yoki yonib ketsa-chi,
u ham ziyon hisoblanadi. Demak, ziyon nisbiy narsa, kimgadir ko'proq, kimgadir ozroq bo'ladi. Bu undan keyingi keladigan oyatda bayon qilingan narsaga qarab bo'ladi. Chunki keyingi oyatlarda shu ziyondan, shu halokatdan, shu nuqsondan mustasno bo'lgan kishilar zikr qilinadi. Foyda ko'radigan, bu ziyondan najot topadigan, uqubatdan najot topadigan kishilarning sifatlari zikr qilinadi. Mana shu sifatlarni o'zida to'liq mujassam qilgan kishilar haqiqiy muvaffaqiyatda, haqiqiy yutuqda bo'ladilar, haqiqiy foyda ko'rgan insonlar hisoblanadilar. Shu sifatlarni ba'zisi kamayishligi bilan foyda ham kamroq bo'laveradi. Inson qiyomat kuni 4 narsadan so'raladi. Shulardan ko'pchiligiga qaraydigan bo'lsak, birisi yoshligi haqida so'raladi. Nimaga sarflaganligi, sog'ligi haqida so'raladi. Qanday foydalanganligi undan. Molini nimaga sarflaganini so'raladi. Inson vaqtidan juda ham unumli foydalanishi kerak. Uni bir soniyasini ham, bir daqiqasi yoki bir kunini ham, bir soatini ham befoyda narsalarga sarflamasligi kerak, chunki inson qiyomat kunida bulardan bu vaqtdan albatta so'raladi. Hatto jannat ahli ham zikrsiz o'tgan, Allohning zikrsiz o'tgan onlariga, vaqtlariga hasrat nadomat qilishar ekan. Chunki har bir qilingan zikr, ibodatlar bilan Alloh taolo u bandaga ajr mukofotlar beradi. Uni martabasini jannatda yana ham baland qiladi. Mana shu ziyondan, mana shu halokatdan so'nggi oyatda sifatlangan kishilar mustasno bo'ladilar va ular bu ziyondan qutuladilar, najot topadilar. Alloh taoloni roziligiga, jannatiga sazovor bo'ladilar. Bular kimlar? Illallazina amanu. Ularning birinchi va eng oliy sifatlaridan bittasi ular iymon keltiradilar. Iymon bu yerda nimaga iymon keltirilishligi haqida aytilmadi. Demak, iymon kalimasi o'z ichiga olgan hamma ma'nolarni o'z ichiga oladi. Bular Alloh taoloni borligiga, birligiga va u yagona xoliq ekanligi, yagona roziq ekanligi, rizq beruvchi zot ekanligi, yagona o'ldiruvchi va tiriltiruvchi, hayot beruvchi, hayot baxsh etuvchi zot ekanligi, mana shularga iymon keltirish kerak bo'ladi. Alloh taoloni farishtalariga, maloyikalariga iymon keltirish kerak bo'ladi. Uning payg'ambarlariga, qancha payg'ambar o'tgan bo'lsa, hammasiga iymon keltirish kerak bo'ladi. Ularning ichidan bittasini tashlab qo'ysa ham, bittasiga iymon keltirmasa ham, uning iymoni but bo'lmaydi. Demak, Alloh taoloni o'ziga ishonish, maloyikalariga ishonish, uni payg'ambarlariga, kitoblariga ishonish, Alloh taolo nozil qilgan kitoblariga, hammasiga Alloh taoloni huzuridan ekanligi, ular hidoyat, ilm olib kelganligi, Alloh taoloning roziligiga olib boradigan yo'lni olib kelganligini bilish, tan olish va o'shalarga iymon keltirish va oxirat kuniga ishonish. Oxirat kuniga ishonish qayta tirilish, hisob-kitob kabi barcha narsalarni o'z ichiga oladi. Chunki Alloh taologa, oxiratga iymon keltirmaydigan odam barcha narsani qilishi mumkin. Undan barcha yovuzliklarni, barcha yomonliklarni, barcha ma'siyatlarni kutish mumkin. Lekin Alloh taologa iymon keltirgan, uni tanho, yolg'iz Parvardigor deb bilgan inson va oxirat borligini bilgan, qiyomatda insonlar qayta tirilib, hamma yaxshi amallari uchun yaxshi mukofot, yomon amallari, ma'siyatlari, kufrlari uchun yomon mukofot, yomon jazo, yomon uqubatlar olishligini inson bilishi kerak bo'ladi. Illallazina amanu. Demak, oxirgisi bulardan val qadari khayrihi va sharrihi. Taqdirni yaxshi yomonligiga, shirin achchiqligiga ishonish kerak bo'ladi. Foyda kelganda, bir o'zi xohlagan narsalar ro'yobga chiqqanda taqdirga ishonib turib, achchiq alamlik narsalar kelganda, musibatlar kelganda ishonmaslik bu noto'g'ri hisoblash, muvozanatni yo'qotish hisoblanadi. Inson ikkalasiga ham ishonishi kerak bo'ladi. Musibatlarni barchasiga kelganda sabr qilish kerak bo'ladi. Va bular hammasi Alloh taolo tarafidan taqdir qilinganligi,
U hali onasining qornidaligida yo'q, uning peshonasiga taqdiriga yozilgan ekanligini tan olishi bu taqdirga iymon keltirish hisoblanadi. Bular oddiy narsalar emas. To'g'ri, bu qisqa sura, lekin ko'p ma'nolarni o'z ichiga olgan dedik. İmom Shofiydan rivoyat qilinadi, agar Alloh taolo odamlarga Asr surasidan boshqa sura nozil qilmaganda, mana shu Asr surasi ularga kifoya qilardi deydilar. Haqiqatan ham kifoya qiladi. Mana hozir qarang, iymon keltirgan kishilar dedik. İmon keltirgan kishilar shu ziyondan mustasno dedik. Ular ziyon ko'rmaydilar, aksincha foyda ko'radilar. İmon keltirgan kishilar va solih amal qilgan kishilar. İmon keltirish bilasizlar, tasdiqlash. Alloh taoloning borligini, birligini qalb bilan tasdiqlab, til bilan aytish va amal bilan uni tasdiqlash, ro'yobga chiqarish. İmon keltirib solih amal qilgan kishilar. Solih amal Alloh taolo xohlagan, Alloh taolo yaxshi ko'rgan, Alloh taolo rozi bo'lgan, Alloh taolo buyurgan barcha ezgu narsalar solih amalga kiradi. Bular qilinayotgan solih amal bo'lishi ham mumkin yoki gunoh ma'siyatlardan chetlanish bo'lishi ham mumkin. Bular ham solih amalga kiradi. Demak, bu najot topuvchi insonlarning ikkinchi sifati solih amallar qiladilar. Va tawasau bil haqqi ularning uchinchi sifatlari bir-birlarini haqqa buyuradilar, tavsiya qiladilar. Bir-birlariga haq yo'lini tavsiya qiladilar. Haq so'ziga bu tavosi degan so'z arab tilida tavosa yatavosa fe'lidan olingan. Bu ikki taraflama yoki undan ko'proq tarafdan sodir bo'ladigan ishlarda qo'llanadigan fe'l hisoblanadi. Ya'ni tavosi bir kishi tarafidan bo'lmaydi. Yo ikki kishi yo undan ziyod kishi tarafidan sodir etiladigan narsalarni tavosi deyiladi. Ya'ni musulmonlar mana shu iymon keltirib solih amal qilgan kishilar bir-birlarini haqqa buyuradilar. Haqqa haqni ularga tavsiya qiladilar, haqqa chaqiradilar, haqni ularga eslatadilar. Bu yerda birinchi bo'lib Alloh taoloni o'z ichiga oladi. Ya'ni Alloh taoloni tavsiya qilishadi. Alloh taologa iymon keltirishni tavsiya qilishadi. Yana Alloh taoloning kitobini Qur'oni Karimni o'z ichiga oladi. U yuborgan dini islomni o'z ichiga oladi. Nimayki haq bo'lsa, qanaqa haq bo'ladigan bo'lsa, bu kalima hammasini o'z ichiga oladi. Najot topadigan insonlar mana shunday bir-birlarini haqqa tavsiya qiladilar. Haqqa chaqiradilar. Hatto Tabaroniy rivoyat qilgan hadisda keladiki, sahobalardan ikkitasi uchrashib qolsa, mana shu surani bir-birlariga o'qimasdan oldin ajralishmas ekan. Ya'ni bu bir-birlariga o'shani eslatish. Chunki Alloh taolo va zakkir fa inna zikro tanfa'ul mu'minin deydi. Eslating chunki eslatma mu'minlarga foyda beradi deydi. Ular mana shu surani bir-birlariga o'qigan paytlarida go'yoki bir-birlariga haqni eslatishyapti. Bir-birlarini haqqa tavsiya qilishyapti. Ularning 4-chi sifati bir-birlarini sabrga chorlashadi. Bir-birlariga sabr qilishlikni tavsiya qilishadi. Inson iymon keltirgandan keyin iymon solih amal qilishni taqozo qiladi. Solih amal qilgandan keyin faqat inson xudbin bo'lmasligi kerak. O'zgalarga ham o'ziga o'zi uchun yoqtirgan yaxshiliklarni, foydalarni yaxshi ko'rishi, ular bilan baham ko'rishi kerak bo'ladi. Bu esa haqqa chaqirish bilan, ularga haqni tavsiya qilish bilan, Alloh taologa da'vat qilish bilan bo'ladi. Endi mana shu ishlarni qilgan inson, da'vat qilgan inson albatta aziyatlarga, ozorlarga, qarshiliklarga uchraydi. Va o'z-o'zidan bu narsalarga sabr qilish kerak bo'ladi. Avvalambor o'zi sabr qilishi kerak bo'ladi. Undan keyin boshqalarni sabr qilishga tavsiya qilish kerak bo'ladi. Bu qisqa sura bizga qanday yashash kerakligini, qanday sifatlarni o'zimizda mujassam qilishimiz kerakligini juda yaqqol tasvirlab beradi. Ya'ni inson agar bu dunyoda ham baxtli bo'lay, bu dunyoda ham najot topay, u dunyoda ham baxtli va saodatli bo'lay, Alloh taoloning
roziligini olay, jannatlariga kiray deydigan bo'lsa, mana shu to'rt sifat bilan sifatlanishi kerak bo'ladi. Ba'zilar faqat iymon yo solih amal bilan cheklanib qolishi ham mumkin. Ularning najoti ham shunga loyiq bo'ladi. Chunki yomon ish qilayotgani yo'q. Allohga iymon keltirdi, solih amallar qildi, lekin hech kimni chaqirmadi. Ularga haqni tavsiya qilmadi, sabrni tavsiya qilmadi, da'vat qilmadi. Yomon inson deya olmaymiz, lekin komil inson ham deya olmaymiz. Chunki bu ummat yaxshilikka chaqirishi bilan boshqa ummatlardan ajralib turadi. Alloh taolo bu ummat haqida aytadiki, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil-ma'rufi va tanhauna 'anil-munkar." Sizlar ummatlar uchun, odamlar uchun chiqarilgan ummatlarning eng afzali, eng sarasi, eng yaxshisi bo'ldinglar deydi. Sizlar nimasi bilan yaxshi bu ummat? Ta'muruna bil-ma'ruf. Yaxshilikka, izgulikka chaqirasizlar. Yomonlikdan, munkar narsalardan, ma'siyatlardan qaytarasizlar. Va tu'minuna billah va Alloh taologa iymon keltirasizlar deydi. Oyatda bir qiziq joyi ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkarni tu'minuna billah degan so'zdan oldin keltirdi. Go'yoki amri ma'ruf, yaxshilikka buyurish, yomonliklardan, ma'siyatlardan, gunoh ishlardan qaytarish bu ummatning xususiyatlaridan ekanligi mana shu oyatdan ko'rinib turibdi. Inson vaqtidan unumli foydalanmasa, uni zoyi qiladigan bo'lsa, bu dunyoda ham, u dunyoda ham ziyon ko'radi. Halokatga uchraydi, balki uqubat olishi mumkin. Lekin iymon keltirsa, solih amallar qilsa va mana shu yaxshiliklarga, islom diniga, Alloh taologa da'vat qilsa, albatta hikmat bilan, mavuiza bilan da'vat qilsa va shu yo'lda sabr qilsa va o'zgalarni ham sabrga chorlasa, bu inson albatta muvaffaqiyat qozonadi. Sabr bo'lib o'tayotgan musibatlarga sabr qilish, sabrning islom dinidan tutgan mavqei, islomdagi o'rni juda ham baland. Alloh taolo sabr bu musulmonlarning xos sifatlaridan, ularning maqtovlik go'zal sifatlardan ekanligini ko'p ta'kidlagan. Alloh taolo innalloha ma'as sobirin deydi. Albatta Alloh taolo sabr qiluvchilar bilan birgadir deydi. O'zini yordami bilan, o'zini ularni bilib turishi, eshitib turishi bilan, yordami bilan, ko'magi bilan Alloh taolo sabrlilar bilan birga bo'ladi. Sabr o'sha bir musibat yetgan paytda ilk damida sabr qilish haqiqiy sabr hisoblanadi. Fojia yetganida u sovib ketgandan keyin 2-3 kun yo hafta o'tgandan keyin sabr qilishni sabr qilish deyilmaydi. O'sha musibat yetgan paytda, fojia onida sabr qilishlik haqiqiy sabr hisoblanadi. Sabr 3 turli bo'ladi. Alloh taoloning to'atiga sabr qilishlik. Havoni sovuq demasdan, issiq demasdan, vaqtim zoyi bo'lyapti demasdan Alloh taoloni to'atlarini bajarish. Alloh taolo buyurgan ibodatlarni joyiga qo'yish. Ular tahorat bo'lsin, namoz bo'lsin, roza bo'lsin va boshqa-boshqa ibodatlar bo'lsin, hammasini o'z joyiga qo'yish. Mana shu yo'lda sabr matonat ko'rsatish bilan bo'ladi. Ikkinchi turi Alloh taologa ma'siyat qilmaslik, gunoh qilmaslik yo'lida qilinadigan sabr hisoblanadi. Bu ham insondan katta bir sabr talab qiladi, katta bir jasorat talab qiladi. Shunday ko'z o'ngida masalan ma'siyatlar qaynab turgan paytida, ko'p bo'lib turgan paytida, o'ziga chorlab turgan paytida ma'siyatdan tiyilish har kimning ham qo'lidan kelavermaydi. Bunga Yusuf alayhissalomni misol keltirishimiz mumkin. Yusuf alayhissalomni Misr hokimining xotini fohishalikka, buzuqlikka chorlaganda, ma'siyatga chorlaganda Yusuf alayhissalom sabr qilib mana shu narsadan tiyildi. Alloh taoloning roziligiga muyassar bo'ldi. O'shanga erishdi Yusuf alayhissalom. Maryam alayhissalom bu kishi ham sabr qildilar. Maryam alayhissalomga Jabroil alayhissalom inson suratida kelishgan qaddi-qomati kelishgan go'zal bir inson suratida kelganda u kishi sabr qilganliklarini
Qur'oni Karimda ochiq oydin bayon qilingan. Fa tamassala laha basharon saviyya. Mana shu paytda Maryam alayhissalom sabr qildilar, ma'siyatdan sabr qildilar, o'zlarini tiydilar. Agar taqvodor bo'ladigan bo'lsang, menga yaqinlashmagin, menga tengmagin dedilar. Demak, gunohlardan tiyilishdan sabr qilish, gunohlardan tiyilish katta sabr matonat talab qiladigan narsa ekan. Bu ikkinchi turi. Uchinchi turi balo musibatlarga sabr qilish. Insonga masalan musibat yetadi. Moli dunyosi kamayishi mumkin. O'lim yetishi mumkin aqrabolariga, qarindosh urug'lariga. Mol dunyoda ziyon ko'rishi mumkin. Sog'ligi ketishi mumkin. Va boshqa musibatlar. Mana shu musibatlarga inson sabr qilishi kerak bo'ladi. Bularning barchasi Alloh taolo tarafidan ekanligini bilib, shunga iymon keltirib, taslim bo'lishi kerak bo'ladi. Mana shundagina inson sabrni joyiga qo'ygan bo'ladi. Alloh taolodan barchamizga o'zi to'g'ri iymon keltirishni nasib etishini, solih amallar qilishni nasib etishini va bu narsalarni boshqalarga ham ulashish, boshqalarni ham shunga targ'ib qilish va shu yo'lda sabr qilib va mana shu ularni ham sabrga targ'ib qilish, sabrni ularga tavsiya qilishlikni barchamizga nasib etsin. Vallohu a'lam va sallallohu va sallama ala nabiyyina Muhammad.